O'tgan hafta Minskda erishilgan otash kesim bitimiga qaramasdan Ukrainaning sharqiy Debaltseva mintaqasida qaqshatqich janglar davom etgan. Ukraina armiyasi muhim naqliyot xabi bo'lmuş shaharni hali ham nazorat qilayotganini aytmoqda, ammo burg'unchilar shaharni qurshab olganliklarini da'vo qilishgan. Afg'oniston sharqidagi rasmiylarning bildirishlaricha bir vaqtning o'zida yuz bergan bir necha xudkushlik hujumlarda 20 nafar politsiya zobitlari halok bo'lgan. Lugar viloyati markazi Puli Alamda politsiya kiyimini kiygan 4 hujumchi politsiya qarorgohi ichkarisiga kirib, xudkushlik belbog'ini portlatib yuborgan. Mahalliy hokimning aytishicha, hujumda yana 8 nafar harbiylar yaralangan. Misr prezidenti Abdul Fattoh Sisi Birlashgan Millatlarni Liviyadagi islomiy davlat jangarlariga qarshi xalqaro amaliyotga ruxsat berishga chaqirgan. Prezident Sisining aytishicha, Liviya xalqi xavfsizlik va barqarorlikning tiklanishini talab qilmoqda.